İsrail yine Gazonu bombardiman kıldı. Adamlar vayronalar ostida kaldı. BMT baş katibi o't ochishni to'xtatishga chaqirdi. Netanyahu İsrail'nin Xon Yunusga hücumu yana bir oy davom etishini aytdi. Kiyevda fuqarolar urushi davridagi Sovet dala qo'mondoni Nikolay Shorstin haykali demontaj qilindi. Rossiya Ukrainaning o'q-dori omboriga hujum qilganini iddao qilmoqda. Ukraina Rossiya bunkeriga zarba berganini da'vo qildi. Yaqin Sharqdagi urushning 65-chi kuni va Ukraina urushining 655-chi kuni tafsilotlari bilan Ozodlik studiyasida men Sadriddin Ashur. Assalomu alaykum. Qatardagi Doha forumi ochilish marosimida nutq so'zlagan BMT bosh kotibi Antoni Guterres mintaqada gumanitar vaziyat og'irlashib borayotganini aytdi. I said that we are facing a severe risk of collapse of the humanitarian system. Gumanitar tizim qo'llash xavfiga duch kelyapmiz. Vaziyat falokatga aylanib bormoqda. Bu barcha falastinliklar hamda mintaqa tinchligi va xavfsizligi uchun tiklab bo'lmas oqibatlarga olib keladi. Isroil bosh vaziri Benjamin Netanyahu Washingtonning BMT xavfsizlik kengashida gumanitar sulh rezolyutsiyasiga veto qo'yganini olqishlar ekan, Isroil Hamasni yo'q qilish uchun adolatli urushni davom ettiradi dedi. Washington Isroilni tinch aholini himoya qilish uchun ko'proq harakat qilishga undamoqda, biroq shu bilan birga Isroilning o't ochishini to'xtatishi Hamasga foyda keltiradi degan pozitsiyasini qo'llab-quvvatlamoqda. Kecha Biden ma'muriyati AQSh Kongressini chetlab o'tib, Isroilga o'q-dorilarni favqulodda sotishni ma'qulladi. Undan qolgani shu, erining poyafzalini quchoqlab falastinlik yosh kelin motam tutmoqda. Shanba oqshomida Isroil havo hujumida halok bo'lgan Abdulvahob va Ashram oilalaridan 6 kishi, jumladan 2 nafari bola yakshanba kuni dafn etildi. Qo'shnilar va oilalar Nosir kasalxonasiga yig'ilib, o'z qarindoshlari, jumladan Ruzam al-Ashramning eri uchun ham motam tutgan. Undan qolgan narsa shu. Videoda halok bo'lgan g'azoliklar orasida yosh bolalarning jasadlari ham borligini ko'rish mumkin. Urushdan 6 oy oldin turmush qurgan edik. Bugun u shahid bo'ldi. U meni yolg'iz qoldirdi. Isroil harbiylari G'azoda quruqlikdagi janglar va havo hujumlarini aks ettirgan videolarni tarqatdi. 1 dekabr yakshanba kuni Isroil harbiylari G'azoga quruqlikdan va havodan hujum uyushtirgani tasvirlangan tasvirlarni tarqatdi. Reuters videolar suratga olingan joy yoki sanani tasdiqlay olmadi. Ijtimoiy tarmoqdagi postida harbiylar o'tgan kun ichida 250 ta nishonga zarba berganini aytdi. Nishonlar orasida Hamas jangarilari to'planadigan joylar, qurol omborlari va yer osti tunnellari borligi aytiladi. Harbiylarning ma'lum qilishicha, ular tunda havo hujumi bilan masjid yaqinidagi Hamas harbiy aloqa obyektiga ham zarba berishgan, keyin esa quruqlikda reyd uyushtirgan. G'azoliklar 10 dekabr yakshanba kuni Xon Yunus markazidagi kechasi bombardimon qilingan bino vayronalari ostidan yaradorlarni qidirishdi. Biz bu hududni tark etishni o'ylab ko'rdik, chunki shu paytgacha xavfsiz hudud edi. Biz Rafah yoki Mavosiga, xavfsiz hududga bormoqchi edik, lekin Rafahda ham odamlar bombalardan shahid bo'lgan edi. Biz ertalab jo'nab ketmoqchi bo'ldik, ammo oilam ketmaslikka qaror qildi. Men esa ketdim va mening butun oilam uy ostida qoldi. Isroil G'azoning janubidagi asosiy shahar Xon Yunus aholisiga shaharni tark etishni buyurdi va bir kechada butun anklavni o'qqa tutdi. Falastin sog'liqni saqlash vazirligi ma'lumotiga ko'ra, shanba kuni G'azo sektorida halok bo'lganlar soni 17700 nafardan oshdi. Minglab odam bedarak yo'qolgani va vayronalar ostida qolib ketgani taxmin qilinmoqda. Vazirlikning ta'kidlashicha, o'lganlarning 40% 18 yoshgacha bo'lgan bolalardir. Isroil bosh vaziri Benjamin Netanyahu Isroil mudofaa kuchlari G'azo janubidagi Xon Yunusda olib borayotgan harbiy amaliyotlar yana bir oy davom etishini aytdi. Falastin Isroil mojarosida halok bo'lganlar soni har ikki tomon e'lon qilgan rasmiy ma'lumotlarga ko'ra 19100 nafardan oshdi. 7 oktyabrdan beri Isroilning G'azo sektoriga uyushtirgan hujumlari oqibatida qurbon bo'lgan falastinliklar soni 17700 nafarga yetdi deb xabar berdi Falastin sog'liqni saqlash vazirligi. Isroil tomonidan 1200dan ortiq odam halok bo'lgan. Isroil kuchlari kecha ham G'azoga hujumlarini davom ettirdi. Mintaqa janubidagi Rafa va Xon Yunus shaharlarida tutun ko'tarilgan.
İsrail harbiyleri Gazo ve Cebeliye şehirlerine kılınan hücum aks etken tasvirlerini namoyiş kıldı. Videoda İsraillik askerler Hamas cengarları joylaşken binalarga hücum uyuşturgani aytiladi. Shuningdek, Hamasning qurolli qanoti hisoblangan Al-Qassam brigadasi ham Isroil harbiylari va texnikalariga hujum videosini yoyinladi. Videoda Al-Qassam brigadasi jangchilari Isroil askarlariga minomyotlar bilan hujum qilgani ko'ringan. Endi Ukraina frontidan olingan xabarlarga o'tamiz. Rossiya Ukrainaning o'q-dori omboriga hujum qilgan iddao qilmoqda. Ukraina Rossiya bunkeriga zarba berganini da'vo qildi. Rossiya shanba kuni o'z kuchlari Ukraina obyektlariga jumladan o'q-dorilar omboriga hujum qilganini ma'lum qilgan. Rossiya mudofaa vazirligi brifingda Rossiya kuchlari Ukraina sharqidagi Donetsk, Liman va Kupyansk boshqa yo'nalishlarda Ukrainaning ko'plab hujumlarini qaytarganini, Ukraina o'q-dorilar omboriga hujum qilganini hamda ularning zirhli mashinalari va artilleriya tizimlarini yo'q qilganini ma'lum qildi. Rossiya havo hujumidan mudofaa kuchlari shuningdek Ukraina tomonidan ko'plab uchuvchisiz uchoqlarni tutib oldi, deydi vazirlik. Shu kuni Ukraina qurolli kuchlari bosh shtabi so'nggi 24 soat ichida Ukraina sharqidagi Bakhmutda va boshqa yo'nalishlarda Ukraina va Rossiya kuchlari o'rtasida ko'plab janglar bo'lib o'tganini ma'lum qildi. Unda Ukraina armiyasining raketa bo'linmalari Rossiyaning ko'plab nishonlariga, shu jumladan bunkerga zarbalar bergani da'vo qilingan. Ular shuningdek Rossiya raketalarini tutib olganliklarini aytishmoqda. Ukraina Sovet davridan qolgan yodgorliklarni olib tashlashni davom ettirmoqda. Ukraina rus qo'shinlari bostirib kirgandan keyin Sovet davriga oid barcha yodgorliklardan voz kechish harakatlarini 2 karra oshirdi. Kecha Kiyevda fuqarolar urushi davridagi Sovet dala qo'mondoni Nikolay Shorsning haykali demontaj qilindi. Bu bizning yurtimiz. Biz yoshlarimizni tarbiyalashimiz kerak. Ular tariximizni bilishi kerak. Haykalni olib tashlab to'g'ri ish qilishyapti. Kiyev shahar kengashi a'zosi Leonid Yemets Reuters agentligiga haykal muzeyga ko'chirilishini aytdi. 2014-yilda Ukrainada Rossiya parast prezident ag'darilgandan keyin boshlangan dekommunizatsiya kampaniyasi doirasida minglab ko'cha va aholi punktlarining nomi ham o'zgartirildi. Germaniya kansleri Olaf Scholz Germaniya Ukrainani qo'llab-quvvatlashni davom ettirishi kerak bo'lsa, yordamni oshirishini ta'kidladi. Scholz Berlinda o'tgan Social Democratic Party qurultoyida moliyaviy qiyinchiliklarga qaramay, Germaniya kelgusi yilda ham Ukrainaga yordamni davom ettira oladigan holatda bo'lishi kerakligini aytdi. Urush biz kutganimizdek tez tugamaydiganga o'xshaydi. Shuning uchun biz kelgusi yillarda ham hozirgi harakatlarimizni davom ettirishimiz kerak. Agar boshqalar ikkilangan taqdirda ham biz o'z yordamimizni oshirishimiz kerak. Kansler Germaniyaning Ukrainaga yordami va 1 millionga yaqin qochqinlarni qabul qilganidan faxrlanishini qo'shimcha qildi. Scholz bir qator Yevropa mamlakatlari va Qo'shma Shtatlarda kuzatilayotgan o'ng qanot populizmiga qarshi turish uchun perspektivlik, kelajak uchun reja va optimizm zarurligini aytdi. Ukraina mudofaa vaziri Rustem Umerov Ukraina delegatsiyasining AQShdagi muzokaralari natijalari haqida gapirdi. Ukraina prezidenti devoni rahbari Andrey Yermak, Oliy Rada rahbari Ruslan Stefanchuk va Ukraina mudofaa vaziri Rustem Umerov AQSh safaridan qaytdi. Natijalarimizdan mamnunman. Biz ko'plab strategik muhim uchrashuv va kelishuvlarni o'tkazdik. Mudofaa vazirligi bilan o'zaro anglashuv memorandumi imzolandi. Ular bizga nima beradi? Ular qurol-yarog' va harbiy texnikani Amerika kompaniyalari bilan birgalikda ishlab chiqarishni yo'lga qo'yish harakatini tezlashtiradi. Asosiy e'tibor havo hujumidan mudofaa, o'q-dorilar, ta'mirlash, restavratsiya qilish va qo'shma korxonalar yaratishga qaratildi. Ikki kompaniya bilan 2024-yil uchun qisqa muddatli rejalar allaqachon imzolangan, dedi Rustem Umerov Ukraina milliy telemarafoni efirida. Umerovning aytishicha, 6-dekabr kuni AQSh mudofaa vaziri Lloyd Austin bilan bo'lib o'tgan uchrashuvda ular 2024-yilga mo'ljallangan rejalar, tez orada o'tkaziladigan mablag', qurol va harbiy texnikani muhokama qilgan. Bugungi ana shular, Yaqin Sharq, Ukraina, O'zbekiston va dunyoda sodir bo'layotgan boshqa muhim voqealarni Ozodlik bilan birga kuzating. YouTube'dagi kanalimizga obuna bo'lishni va ko'proq odam ko'rishi uchun ushbu video ostidagi like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Xayr. Aman bo'ling.